Hammaga assalomu alaykum. Yangi obyektimiz JK Londonda joylashgan. 4 xona uyimiz 9-qavatda joylashgan. 130 umumiy maydon, orientir, NBU, bassein, start. Shunaqa desa ham bo'ladi. Mirzo-Uber rayoni, Novomoskovskiy ko'cha. Bu yerda kirishimizda oshxona, hamma xonani alohida qilingan. Полностью укомплектованная посудомоечная машинка, духовая, микроволновка, хамас койлген, балконный амбар, двухсторонний квартира мыс, потолок лям джидаем баланд, хамахона на датчик теплый полный амбар, ва радиатор лям койлген. Qanaqa misol uchun xonaga isitmoqchi bo'lsangiz, bemalol o'zingizga moslab temperaturani qilsangiz bo'ladi. Bu yoqda birinchi spalniyamiz. Bu roditelskiy xona emas, bu endi gostevoy xona yoki bolalaringiz katta bo'lsa, alohida xona qilsa ham bo'ladi. Har bitta xonada konditsioner qo'yilgan. Konditsioner, televizor. Локация, джава, уйкуруша, читаем сфатли. Биогода, бзеда, прачный. Ну, как сушилка, блин, койлия, машинка, будто полочка лёгкая, удобно будет. Мам, смысл, чем гладильная доска, я хочу из мунку розетка, уже тащат кительня. Будто общий санузел. Санузел, я коты, джакузи, душевая кабинка, койлия. Сочек, кем-то тыс чайнап, душевой ге, урген гембусе, душевой, кем-то джакузи, джакузи ге, бимало, чем сэм бурада. Буйогда енді как зал болады, вахол. Чунки планировка мыс, алохода зал студийны, узы по плану больше керей, енді бутты алохода клинген. Мамна какотты утра бимало дам олып, утырген джоймыз. Буйом хонаге кырлады. Бу икинчи хонамиз. Бу ёрда детский хона. Боллани хонаси. Встроенный шкаф, под заказ мебель хлинген. Икта кровать болла, ўғил болага учу, агар қиз болла ҳам бўлса, уни просто постель алмаштирсангиз ҳам наqasi yo'q, farqi yo'q. Bu yerda roditelskiy xona, alohida garderobni qilinganmi? Mana garderobni kirishimizda juda mistetsilni bitta sanuzellari bilan bidelar qo'yilgan. Bu yerda dushvoy. Bu eng katta xonamiz, roditelskiy xona. Bu hammasi dekorativni. Endi ko'pchilik hozir emulsiya yoki atachenta qilinadi yoki obo'y, endi bu yoqda mana qablitsovka qilingan. Bu zona kofe ichadigan joyimiz, bemalol o'tirib, gaplashib ero xotin suhbatlashib o'tiradigan joyimiz va mana bunaqa balkonimiz. Balkon juda ham katta, keng. Vidlari ham kechasi ko'rsangiz, вообще chiroyli bo'ladi. Narximiz kommentariyada, opisaniyada yozilgan. Ma'lumot uchun 939-6400. Riyotor Sabina. Mirzo-Uber rayon. 4 xonali uy, 9-qavatda joylashgan, 11 etajli dom. Полный 70% заселённый дом заботы. Икта санузел, битта прачечный. Учта спальня, вам битта мамнаха холымыз. Зал.